Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, sizler bilen birgelikte alıp barayetkenimiz saadetli aile türkümü sohbetlerini devam ettirişke imkan bergen Allah Ta'ala'ya hamdü senalar bulsun. Bu sohbetimizde hem hemmemizge berekatli buluşu, menfaatli buluşu, ailelerimizde müstahkem ve bakli saadetli buluşuge sebepçi buladıkan sohbetlerden kılsın. Azizler, ötken sohbetlerimizde uylanmakçı bo'lgan, aile kurmakçı bo'lgan kişilerimiz, yigit kızlarımızda umur yoldaşını tanlaştığı demek yollarını organıp çıkıyorduk. Bunda o şey aile kuruyatken şahını ozu hem, ata anası hem, maslahat bilen birgelikte demek kelin ya kükyo tanlaşını yolga koysalar yaxşı buluşu barligini eslatib o'tirgan edi. Bu borada ota-onalar va farzandlar orasidagi paydo bo'lib turadigan muammoni hal qilish yo'llari eslatib o'tirgan edi. Endi aytaylikki, hamma taraf kelishib, ma'lum bir nomzodni kelin qilishga yoki kuyov qilishga ixtiyor to'xtadi. Ana shu yerda yana yangi bir savol paydo bo'ladi. Oila qurishni niyat qilgan insonlar nikohdan oldin bir-birlari bilan ko'rishib, suhbatlashib, birga bo'lishlari ma'nosi qanday bo'ladi? Mana shu mavzu bo'yicha turli xalqlarda turli fikrlar, uruflar, odatlar bo'lgan va bo'lib ham kelmoqda. Ba'zilar oila qurmoqchi bo'lgandan keyin bu masalaga jiddiy qarash kerak. Chunki bu umr savdosi hisoblanadi. Shuning uchun shoshilib tezda oila qurib qo'ymasdan yosh yigit-qizlar bir-birlari bilan tanishib, 1 yil, 2 yil birga yurib, bir-birini sinasin, bir-birini xulqini o'rgansin, atvorini o'rgansin, keyin mos kelsa oilani qurishaveradi degan fikrni oldinga surishadi va hozirgi kunda bu fikrdagi xalqlar nihoyatda ko'p. Boshqa bir toifalar esa otasi ko'ribdi yoki onasi, opasi, singlisi ko'ribdi qizni yoki kuyovni shularga yoqibdi, o'ziga ham suratini ko'rsatgan ekan, to'g'ri ketdi. Bir-biri bilan ko'rishib, gaplashishni nima keragi bor? Kattalar kelishgandan keyin bo'ldi-da, oila qursa bo'laveradi degan gapni ham qiladi. Bular hozirgi kunda nihoyatda oz. Lekin avvallarda juda ko'p bo'lgan holatlari ham bo'lishi mumkin. Ko'p kishilar bu masalada turli fikrlarni aytar ekan, tortishuv qilar ekan, har kim o'z fikrini qo'llab, hujjat dalil keltirar ekan, bunga shariat qanday qaraydi degan savolni mu'min musulmon inson berishi turgan gap. Shariatimizda o'sha ikki uslubni ham qabul qilinmaydi. Chunki mazkur ikki uslub bu masalada, oila qurish masalasida talabga javob bermaydigan uslub hisoblanadi. Yoshlar, oila qurmoqchi bo'lgan yigit-qizlar bir-birlari bilan tanishib, 1-2 yil bir-birlarini sinashlari kerak, birga yurishlari kerak. Ana undan keyin bir-birlariga yoqsa, sinovdan yaxshi o'tsalar, oila qursalar bo'ladi degan gap mutlaqo noto'g'ri shariat bo'yicha. Bizning shariatimiz bo'yicha balog'at yoshiga yetgan ikki jinsdagi shaxs bir-biri bilan yolg'iz qolishi haromdir, mumkin emasdir, mutlaqo bo'lmaydigan bir ishdir. Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam balog'atga yetgan ikki shaxs
bir erkek bir ayol yolg'iz qolsalar uchinchisi shayton bo'lishini ta'kidlab aytganlar. Gunohga borish harom ish bo'lishi muqarrar ekanligi ma'lum va mashhur. Ikkinchidan sinash davri deb atalmış bir ikki yillik yoki undan ko'p muddatda sinovda turganini ikki taraf ham yaxshi bilganidan uchrashuvga chiqayotganda o'zini soxta ravishda o'sha uchrashuv paytida sinovdan yaxshi o'tish uchun tayyorlaydi. O'zining nuqsonlarini bekitadi, o'zida yo'q kamchiligi bo'lgan narsalarni, yaxshi narsalarni bo'rttirib, yolg'ondan soxta ravishda ko'rsatishga harakat qiladi. Hatto keyin boshini ham birovlarnikini qarzga so'rab bo'lsa ham chiroyliroq bo'lishini ta'minlash maqsadida kiyib chiqadi. O'zini demak bir soat, ikki soat yoki undan ko'proq muddatdagi sinov paytida juda ham go'zal xulqli qilib, chiroyli bir inson qilib ko'rsatishga harakatda bo'ladi. Demak, qancha muddat bir-birini sinasa, ikkovi o'zini tabiiy bir holatini ko'rsatmasdan yaxshi, yuqori saviyadagi inson qilib ko'rsatish uchun bir-birini aldash bilan avora bo'ladilar. Tajriba shuni ko'rsatdiki, ana shunday kishilar oila qurgandan keyin, endi bir umr birga bo'lishlarini bilganlaridan keyin, haligi soxta go'zallikni unutishib, o'zlarining asl basharalari ochiladi va bir-birlari bilan kelishmovchiliklar boshlanadi va ko'proq bu kabi sinovlarda asosida qurilgan oilalar buzilib borayotganini har kuni har damda ko'rib, eshitib, bilib turibdi xalq. Oila qurayotganlar bir-birlari bilan ko'rishishi shart emas. Qarindoshi yana kimdir ko'rgan bo'lsa yoki suratini ko'rgan bo'lsa bo'ldi-da degan gap ham mutlaqo noto'g'ri. Chunki oilani quruvchilar qolib boshqalar ko'rganlarni, boshqalarga yoqqanini oila paytida hech qanday manfaati bo'lmaydi. Balki shariatning hukmi shuki, oila qurishga kelishib ixtiyor bo'lib turgan insonlar nikohdan oldin bir-birlari bilan ko'rishsinlar. Lekin shariat qoidalari asosida ko'rishsinlar. Rasul akram alayhissalotu vasallamning huzurlariga sahobalardan birlari kelib, uylanayotganligini aytganlarida kelinni ko'rdingmi deb so'raganlar o'zaro alayhissalotu vasallam. Yo'q, ko'rganim yo'q deb javob berganlarida sahobiy Rasululloh yo'q, uni ko'rgan va o'zingga ulfat bo'ladigan sifatini izlagin deganlar. Demak, ana shu, demak, oila qurmoqchi bo'layotgan kishilar bir-birlari bilan uchrashishi shariat qoidalarining asosida yaxshi narsa, targ'ib qilingan narsa. Rasul akram alayhisolatu vasallam ham onalarimizga uylanayotganlarida o'zlari ko'rganlar, ko'ringanlar va ba'zi bir ayollarga aytib falon yerini ko'rib, istan narsasini so'rab surishtirganlar. Ana shu shariat hukmiga binoan oila qurmoqchi bo'lgan ikki shaxs mahramlarini ishtirokida shar'iy kiyingan holda, shar'iy axloq odoblarga amal qilgan holda bir-birlari bilan ko'rishishlari, suhbat qilishlari, oila to'g'risidagi fikrlarini almashishlari, o'zlaridan bir-birlaridan bir-birlariga yoqadigan sifatlarni izlashlari uchun fursat berishlari shariatning hukmidir. Ana o'sha paytda demak, ko'rib, qaddi-qomatini ko'rib, gapi so'zini eshitib va boshqa xislatlarini ko'rib xulosa chiqarish, ko'ngli yorishsa, ko'ngli tortsa keyin oila qurishga qaror qilish mumkin. Agar ko'rishgan paytda xayoldagi narsaga to'g'ri kelmasdan yoqimsiz bir holat paydo bo'lsa, ko'ngil tortmasa, bir-biriga tashakkur aytib, indamasdan, demak, har kim o'z yo'liga ketaveradi. Bir-birini yomonlab, falon narsasi bor ekan, shuning uchun aynidik, piston narsasi bor ekan, shuning uchun qimadik kabi ikkinchi tarafni obro'sini to'kadigan narsalarni hech qachon qilmaslik kerak. Balki
sababını etmezden imkanımız bulmadı, uzunumuz çıkıp kaldı. Ya ki şimdi okşaş umumi gəplərini aytıp, demek acırap getiş gerek. Zinhar ve zinhar birbirini yamanlar, ayıbını halkın içi de aytış makamıga utması gerek burada. Ana oşanda yaxşı bir halat yüzüne geledi. Elbette halkımızda köpçülük bu işini amalga aşırıp geri yaptı. Lekin bazı bir düşünmeyen taraflarda elgi birinci gap uçurasın, birbiri bilen yürsün, tursun degen gapka utup kagarlar ham bor. Bular juda ehtiyot bo'lishlari kerak. Menga internet saytida savollar bo'limiga kelgan ba'zi savollarda shu gaplar aytiladi. Yoshlarning o'zlari, qizlar, yigitlar yozadi. Biz ota-onamizning roziligi bilan palonchi bilan yurgan edik deb yozadi. Qanday qilib ota-ona rozi bo'lib nikohsiz o'g'lini yoki qizini kim bilandir yurishiga izin beradi? Bu mo'min musulmon insonning xayoliga sig'maydigan narsa hisoblanadi. Bu mutlaqo bo'lishi mumkin emas narsa. Chunki haligi aytganimizdek, bu narsa harom ish bo'lishi bilan birga bu yolg'iz qolishlik gunohga boshlashi, yoshlarni oyog'i toyilishi, nashoriy ishlarni qilib qo'yishi, keyin afsus nadomatlarga sabab bo'lish holatlari bor. Shuning uchun bu narsadan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Ko'rmasin, ko'rsin, lekin shariatimiz chizib bergan chiziqda turib qilinsa bu ish shariatga muvofiq bo'ladi, savob, ajr bo'ladi, gunohdan chetlanadi va kelajakda oilaning baxtli, saodatli bo'lib borishiga asos bo'ladi. Dinimizni oila bo'yicha bergan ta'limotlariga amal qilib borish jarayonida ana nikohdan oldin nikohlanmasi bo'lgan kishilarni bir-birlari bilan ko'rishishi haqidagi ta'limotlarini ham yaxshi o'rganib tushunmoqimiz va ularga ixlos bilan va to'g'ri amal qilmoqimiz lozim bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni bu ishlarda to'g'ri yo'ldan borishimizni o'zi ta'minlagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.